Agar eng kuchli inson bo'lishni xohlasang banda, Allohga tavakkul qil. Agar eng boy odam bo'lishni xohlasang, Allohni beradiganiga ko'proq ishon, o'zingni qo'lingdagi narsaga ishongandan ko'ra. Agar eng hurmatli inson bo'lishni xohlasang banda, taqvo qil. Inna akramakum indallohi atqokum. Eng hurmatlilar Allohning nazdida taqvodoringlar. Agar eng kuchli inson bo'lishni xohlasang banda, Allohga tavakkul qil. Agar eng boy odam bo'lishni xohlasang, Allohni beradiganiga ko'proq ishon, o'zingni qo'lingdagi narsaga ishongandan ko'ra. Agar eng hurmatli inson bo'lishni xohlasang banda, taqvo qil. Inna akramakum indallohi atqokum. Eng hurmatlilar Allohning nazdida taqvodoringlar. Agar eng kuchli inson bo'lishni xohlasang banda, Allohga tavakkul qil. Agar eng boy odam bo'lishni xohlasang, Allohni beradiganiga ko'proq ishon, o'zingni qo'l